Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari, navbatdagi zakazlarimizni установкасini yakunladik. Bular yangi Andijon Xirabek qishlog'iga o'rnatildi. Eshiklarimiz barchasi 210 ga 90 razmerda, jinsiy svet, high-tech fasonda qilingan. Tillarang gullar bilan karnizlariga hashamlar qo'shilgan. Romlarimiz ham xuddi shunaqa bir xilda, jinsiy svetda, hashamlari ham bir xilda qilib qilingan. Eshiklarimiz bu yopilishlari. Ishlarimizni barchasini atroflarini daborlari bilan qilib berdik. Daborlari ham birga bir jinsiyda qilingan. Ichki taraflariga ham nalishniy karnizlar qoqib berilgan. Oynalarimizni ham miq ishlatmasdan polностью germetiklab shumka qilingan. Ovoz, sovuq havo, issiq havo o'tkazmaydi.